Seguir a Jesús. Yo voy a ver. Aka, bu nima? Kvadratmi bu? Yo. Aka, bular donavi. Donavi. Donavi qancha? 300 ming. Material nima material bu? Sasna bular. Sasna? Nechiga necha aka bu? 92-ga tushadi. 92-30 300 ming so'm. 92-100 ming. Hozir oshiq-moshiq hamma yo'g'i tayyormi aka bu? Oshiq-moshiq bilan zamin qo'yasiz bo'ldi. Ha, oshiq-moshiq bilan zamin qo'yilar ekanda, 30 ming, 40 ming chiqim bor ekan. Bu laklanmaganmi aka bu? Nima? Laklanmagan ekan a? Yo'q, bu endi ya lak qilsa sekrasiya qilasiz. Ha, o'zingizga bog'liqmi? Shu kam bor xolos bu. Boshqa hech qanaqa kam. Endi zakazga 500-550 ming qilamiz. Boshim. Ha, toshni razmerga. Derazachi aka bu? Derazalarimiz, zonalarimiz 200 ming. 200 ming? Ha, bu ham kvadratga bas ekanda? Yo'q. Kvadratga endi zakaz uyingizga o'zimiz borib o'lchasak o'sha kvadratga hisoblaymiz. 1 kvadrat 220 ming so'mdan o'tkazamiz. Unda dona bu shunday. Donasi qancha deyapsiz? 200 ming so'm, narigi 250 ming. 200 ming, 250 ming. Nimaga bunda puta aralashgani uchunmi aka? Ha, katta razmer. Bunga ham oshiq-moshiq qo'yish kerak, a? Sen qo'ying, sizga $300 000 tushar ekan. Ha. Akfa kvadrat nech pul dedingiz aka? Kvadrat yuradimi? 230 ming. Hali porchka ochib yopilgan joylari hisoblanadi aka bunda ham. Sasida yaxshi bilasiz. O'sha o'shani hisobiga ikkala kvadrat chiqadi bu. Kvadrat oshiradi. Nima, bu yerda sex bormi? Zakazga kelsizlarmi? Zakazga kelsangiz. Jalerdan. Ha, jalerdan. Nima oldi tarzida? Ha. Aynaklarni qo'yib berasizlarmi? O'zimizda bor. Qora turidan bir rangidan. Aynak o'sha pulni ichidami? O'shaning ichida. Ikki qavat, bir qavat farqi yo'q-a? Ikki qavat, bir qavatli farqi bor. Bu eshik qanaqa MDFmi bu? Nech pul bu? 350 ming. 350 ming. Bu kvadrat yuradimi yo dona began? Bu hozir mashin dona began nima qildik? 290-lar bor, ular 600 ming kvadrat yuradiganlari bor-da aka, ikki qanotlari bor. Nima u tekst tushmagan, kesilishda. Ha, bu nimada tekst chiqadi, nimada kompyuter bo'lgan. Yo'q. Yana nima bu joyda bo'ladi? Pastgacha. Donda. Bu o'zimiz nimada kesib olardik. Ha. Tarsibga yo'q qo'ymasdan turib kesib olardik-da biz. Ha, bu endi ko'rgazmaga de endi bu, masalan, bu qolib-polibini qo'shib karab-karab-karabkalar bilan olib chiqib qo'ysangiz bo'lmaydi bu yerga? Olib chiqib olaylik. Zakasiga boringda uni qurib kelaylik. Ha, o'shani. Jo'q, hali xunuk turibdi-da hozir masalan. Chiroyli qilib, ilojisi ochib turib, ne tikkaq bo'lsa ham bo'laveradi. Bunda shunaqa. Endi bozor chiqsa ham bo'lmaydi, o'shancha iloji yo'q, darvoza chiqsa. Ha. Bozor ikkita turmasa bo'lmaydi. Shunaqa bitirib qo'yish kerak. Bitta ko'rib, qarab ota. Yasnaga ochib ma'lum. Ha, kataloglar bormi? Hamma yo'qdan bor. Ash. Bo'lsa xohlagan payt kelsa yasab nima qilaveradi aka? Ismingiz nima? Muhriddin. Bo'ldi aka. Hop.